bismillahi rohmanir rohiym ihig xotir kitoblaridan darsimiz davom etyapti bugun o'n to'qqizinchi fevral ikki ming yigirmanchi yil ikki yuz yigirma sakkizinchi faslga yetib kelgan ekanmiz kibr va hasad aql nurini berkitib qo'yishligi ya'ni odam kibri hasadi bo'lsa kallasi ishlamay qoladi o'zi nima qilayotganini o'zi bilmaydi men bir kibrlik odamlarga uzoq zamondan beri ajablandim deydilar ularda haddan ziyod kibr bor xususan arablarda shunaqa kibr bor ular bitta kalimadan nafratlanib ketadi yani bir og'iz gapni deb tumteyib olib masalan urush qilib ketadida shu bilan kerak bo'lsa urushadi kerak bo'lsa qatlga rozi bo'ladi o'zi aytiladiku masalan arablarda haligi rasululloh vasallam madinaga borishdan avval hazrat bilan avuz qabilasini o'rtasidagi urush yuzlab yil davom etgan bitta tuya uchun bo'lgan deyilgan bitta tuya uchun yuzlab yil urush qilishgan kerak bo'lsa o'lishga rozi bo'ladi deyapti hatto ulardan ba'zilari islomga yetganda aytgan ekan qanday qilib biz ruku qilib sajda qilib orqamiz tepaga qilib o'tiramiz degan ekan ya'ni shu uchun kibr qilib islomga kirmagan demoqchi yani, sajda qilganda de odam orqasi tepa bo'lib qoladiyu va rasululloh salllohu alayhi vasallam aytganlar la la laysa fihi ruku'un va sujud. ruku, ruku sajdasi yo'q dinda yaxshilik yo'q deganlar ya'ni shu bilan odam kibrini sindiradida peshonasini bunday yerga qo'yib yani endi shu kibrga qaramay ular qarasang o'zlari undan yaxshi bo'lgan narsalariga xor bo'lib yotadilar ya'ni masalan toshga ibodat qilib yotadi O'zlar toshdan yaxshiku to'g'rimi endi qarang kibri ana shunday aqlini ishlatmay qo'ygan uni orqamizni osmondan qilib sajda qilamizmi deb ollohga kibr qilyaptida o'zi toshga sig'inib yotibdi eni qarang bittasi bo'lsa yog'ochga sig'inib yotibdi ba'zilar hattoki otga sig'ingan ekan qarang molga sig'inganlar bo'lgan mana bular iblisdanda pastkash odamlar bular chunki iblis or qilgan bo'lsa kamolotni iddao qilgandan or orkigen qilganda noqisga sajda qilmayman degan ya'ni odam alayhissalomn noqis deb o'ylab o'zicha men undan yaxshiman degan firavn ham or qilgan bo'lsa hech narsaga ibodat qilmay or qilgan hech kimga sig'inmayman men deganda firavn endi mana ularni xorligidan ya'ni o'zlarini faxrlik qilib o'zlarini katta olishligidan mutakabbirligidan ajablanasan yana endi borib toshga ya yoki bir yog'ochga sig'inayotganidan katta odamman men deb ha ular aslida noqis bo'lsalar komilni komilga xor bo'lishlari kerakda ya'ni o'zlari yani, noqis bo'lib turib o'zini komil odamini oldida hokisron bo'lishlig kerak edi mana shu narsaga olloh taolo qur'onda ishora qilgan botlarni yomonlaganda qarang olloh nima deydi de. u butlaringni yuradigan oyog'i bormi javob nima yo'q butlaringni ushlaydigan qo'li bormi yo'q butlaringni ko'radigan ko'zi bormi yo'q endi qarang bu bilan olloh ishora qilyaptiki sizlarda shu idrok asboblari bor ularda yo'q qanday qilib sizlar komil bo'lib turib endi noqisga sig'inib yuribsizlar endi ollohga sajda qilsam orqam osmondan bo'lib o'tiraman deysan yana asli o'zing nima qilib yotibsan qara o'zingdanda noqisga sig'inib yotibsan lekin ana shu odamlarni havoy nafsi o'tmishdagilarga ergashishlikda keyin ular o'z ra'yilari bilan ixtiro qilib chiqargan narsalarni shirin sanashlikda ularni aqlini berkitib qo'ygan ya'ni ota bobosinikini shirin qilib aqli berkilib qolganda ularni ular ishlarini haqiqatlarini tamul qilmay qo'yishgan biznikilar ham shunday hozir biz ularni masalan mushukka qiyoslamasak ham lekin illat ya'ni ana shu kibr bilan haqni tan olmaslik shu narsalar bor bizda odamlarda ham qarasangiz ha o'zimizni ota bobomizdan qo'ymasin deydi bizda mana o'zbekchiligimiz bor deydi qarasangiz ellik yil oltmish yillik o'zbekchiligini gapiradi ho'p o'zbekchilik desak ham bir ikki yuz yil uch yuz yil avval o'zbekchilikka qaytaylik haqiqiy musulmonlar bo'lib chiqadi ular lekin odamda kibr ana yani, shunaqa masalarga olib boradi ishlar ob, haqiqatini ta'mul qilmay qo'yadilar so'ngra hasad bir qavmlarda shunday aqlini berkitdiki ular haqni tark qilib yubordilar bilib turib masalan umayat ibn abu salni qarang bu odam shoir bo'lgan mashhur shoirlardan johiliyatni birinchi tabaqasidagi shoirlardan bo'lgan ko'p oxiratni zikr qilgan she'rlarida payg'ambarimiz sallallohu alayhi vassallam zamoniga yetgan lekin islomga kirmagan hattoki qarang rasululloh sallallohu alayhi vassallamni rasulligiga iqror bo'lgan ekan va u kishiga iymon keltirish uchun oldilariga qasd qilib kelgan so'ngra yana qaytib aytgan ekanki men saqif qabilasidan bo'lmagan rasulga iymon keltirmayman degan o'zi saqiflik bo'lganda endi u ya'ni rasululloh salllohu alayhi vassallam boshqa qabiladanligi uchun kibr qilyapti va abu jahlni qarang allohga qasam muhammad hech yolg'on gapirmagan degan lekin endi o'zi qaragin kabada sidona ya'ni hali kabani kaba, kaba pushlarini almashtirish bor-ku. kabani qarash o'sha sidona deyiladi va hijoba ya'ni o'sha ham kabani hojilariga qarash va o'shalar hammasi bani hoshimda bo'lsa-da, endi nubuvat ham bani hoshimda bo'ladi. bizga nima qoladi degan ekan ba kibrmi bu ham ochiq kibr ya'ni hammasi bani hoshimda da, endi bizga bo'lmaydimi hech narsa degan abu tolibni qarang rasululloh salllou alayhi vassallam mo'jizalarni ko'rgan va aytgan men albatta qasamki bilaman bu jiyan haqda degan lekin qureshni ayollari meni ayblashligi bo'lmaganda edi uni ko'zini quvnatardim degan ekan ya'ni endi ayollar ham gapiradi kerak bo'lsa deganda ey abu tolib shuncha ota bobosini dinini bitta jiyanini deb tark qilib yuboribdi deb gapiradi degan bizn o'zbeklarda ham ana shunaqa gap so'zlar bor odamlar nima deydi birdaniga hamma narsada kibr ana shu odamlarni nima deydi deyish ha, yani ha faazu billah min zulmati hasad shuning uchun ham allohdan panoh so'rashimiz kerak bu hasad zulmatidan va kibr ko'rligidan va havoyi nafs ahmoqligidan bu aql nurini berkitadi va rusht hidoyatni ilhom qilishini so'raymiz va haq taqozo qilgandek amal qilishlikni so'raymiz xullas maqsad mana bu kerakli narsa kibr va hasad ana shunday aql nurini odamda ko'r qilib qo'yadi keyingi fasl ikki yuz yigirma to'qqizinchi fasl solihlardan shunday kishilar <laughs> borki <laughs> ularga yumshoqlik qolib keladi ulardan shunday kishilar borki <laughs> ularga xavf olib keladi ya'ni ba'zi odamlar <laughs> borki ollohni kechirimliligiga moyil bo'lib solih bo'ladi ba'zi odamlar borki ollohdan qo'rqishga moyil bo'lib solih bo'ladi tinsib bittasi masalan ollohni rahmatidan gapirsa tinsi bittasi ollohni azobidan gapiradi masalan biz bir qancha solihlar jamoatlardan eshitdik ular alloh azijalaga salomatlik yo'lida ollohni yaxshi ko'rish uni lutfi marhamatini umid qilish yo'lida ibodat qilishardi alloh ham ularga shunday muomala qilgan keyin ya'ni shunga qarab olloh ularga ham bergan chunki ularning tabiati undan boshqani ko'tarmaydi masalan avvalgilarni zamonlarida burxul obid degan bitta odam bo'lgan ekan qarang obid bu shu odam istisfoga chiqqan ekan ya'ni yomg'ir so'rab alloh taolodan endi allohga nido qilish uslubini qarang bu nimasi sendan biz buni hech ko'rmaganmizku tanimaymizku bunaqangi hislatni deb nido qilgan ekan hoziroq bizni sug'or degan ekan shu zahoti sug'orilgan ya'ni bu odam hozir ollohni qarang qaysi sifatiga ko'proq moyil bo'lib duo qilyapti roja sifatiga ya'ni allohdan umid qilish sifatiga ya'ni allohga aytyaptiki biz seni hech unaqangi qizg'anchiq uchratmaganmizku qizg'anchiq holatda ey robbim nimaga yomg'ir tortib qo'yding bizdan hoziroq bizni sug'or deb allohga ana shunaqangi umid bilan duo qilyapti qarasangiz shu zahoti mana yomg'ir yog'yapti masalan sahobalarda anii narni qarang ollohga qasam rubayni tishi sindirmaydi degan ya'ni rubay u o'g'irlik nima e, qasos olaman deb bittasi uni tishini ,Day. sindirib u bittasini tishini sindirganda u kelib keyin rubayni tishini sindiraman deganda shunda bu rahmi kelib bu ayolga yo'q tishi sindirilmaydi degan ish aytganidek bo'lgan u kishini ya'ni olloh haligi qasos olaman degan ayolni rozi qilib qo'yganda uni tishini sindirishdan shunda payg'ambar sllohu alayhivsallam aytganlar olloh bandalaridan shunday kishilar borki allohga qasam desa olloh uni qasamini oqlab beradi ya'ni aytganidek qilib beradi maqsad bundan hozir nima bo'ldi ya'ni ba'zi odamlarda ana shunaqangi umid tomoni g'olib bo'ladi bularga ana shunday allohni lutfi marhamati yumshoqligi g'olib kelgan bo'ladi va ularga keyin ana shunga yarasha lutf marhamat beriladi endi bir narsani tushunishimiz kerak ularda aslida bu o'sha allohga erkalanishga bormaydida ya'ni gunoh masiyat qilib keyin erkalanavermaydi bu lutf marhamatiga balki taqvodor zot bo'lib keyin rahmat tomonga ko'proq moyil bo'ladi va qilgan e'tiqodlariga ko'ra ularga ish joriy qilib beriladi keyin endi bundanda oliy bir odamlar bor ular gohida so'raydilar berilmaydi va keyin berilmaganiga ham rozi bo'ladilar ular birlari hech yozilib yurmaydi ya'ni erkalanib uddiki alloh taolo hech unga g'azab qilmaydiganday qilib yurmaydi balki doim xavf ularni qaytlab olgan bo'ladi ya'ni ularni ziddida bu yuqoridagilarni bular yani doim ogohlik ularni boshini ekkan bo'ladi ularni tillari ham hattoki hech qachon yozilishlikda tillarini ko'rmaydilar ya'ni haligi ozikin gapni gapirib unaqangi tiliga er bermaydi demoqchida doim alloh taolodan qo'rqib turadi ularning bor umidlari shu olloh af etsa bo'ldi ularni haligi katta katta narsalarni tama qilmaydida ularning birlari shu savolda juda agar yozilib <laughs> alloh taolodan duo qilib talab qilsa ham keyin ijobatni ko'rmasa ham nafsiga tanbeh qila boshlaydi yani nimaga bermadik demaydi allohga hech qachon nafsini koyiy boshlaydi nimaga sen ana shunaqa noloyiqsan deydi sendek odamlarga mustijob qilmaydida deydi ya'ni o'zini nohaq deb biladi gohida aytadiki ehtimol manfaat shu menga berilmayotganligidadir deydi mana shular <laughs> haqiqiy rijollardir <laughs> deyapti ya'ni allohga erkalanmaydida hech qachon bular shuning uchun ham yuqoridagi martaba mana shu komil qanchalik o'sha solihlardan yuqoridagi gap kelgan bo'lsa ham lekin u komil martaba emas ya'ni allohga erkanaib nimaga unday qilding ey robbim hech qachon men unaqaligingni ko'rmavdimku men seni deb unaqangi qilib gaplashish <laughs> olloh <laughs> <laughs> bilan yaxshi emas bu narsa komil daraja emas eng ablah odam esa duosi musijob bo'lishligi o'zini haqqi deb o'ylagan odam ya'ni muttahamdek qilib alloh taologa olloh shunaqa qilib duo qiladida xuddiki olloh muttaha unga agar musijob bo'lmay qolsa bormi botinida nafrat qilib yotadi tazammaro maro degani alam qilib yotadi botinida nimaga deb xuddiki ish qilib turib ish haqqini so'ragandek ya'ni haligi bitta odam birovni uyida ishlasa keyin qanday dag' qilib so'raydiku pulini ber pulimni deb ana shunaqa qilib allohga duo qiladi xuddiki xoliq xoliqqa ibodati bilan foyda berib qo'ygandek tutadi o'zini foyda berolmaydi banda haqiqiy banda xoliq unga nima qilsa shunga rozi bo'lishi kerak so'rasa so'ragani berilsa shuni ollohni pazli deb bilish kerak haqdorman deb emas shuni ham pazli alloh Allah taoloni agar berilmasa so'ragani ha molik o'zini mulkida bilganini qilyapti deb qo'yverish kerak ya'ni molik olloh men uni mulkidaman bilganini qilyapti olloh deb q kerak va qalbida biror holatda ham e'tiroz aylanmasin ya'ni e'tiroz tuyg'ulari qalbiga kelmasin hech qachon xullas mana bu fasl ham tushunarli bo'ldi odamlarni mana eng komili demak nima ekan ana shu oxirgi aytilngan odamlar so'rasa berilsa robbimni fazli deydi shuni u ham men ana shunga haqli ekanman demaydi berilmasa ha endi ollohni ishida u men bir ollohni qo'lidagi mulk bo'lsam deb qo'yaveradi ikki yuz o'ttizinchi fasl ilm asoslarni bilishdir ilm asoslarni bilish nima degani bu ya'ni ilm degani masalan yuzaki yuzaki halol harom degan narsalarni bilib olish emas asoslar asoslarki ya'ni allohni insonga tanitadigan narsalarni bilishlik men bir jamoat ulamolarni ko'rdim ular juda yoyilib yuborgan ya'ni o'zi narigi yuqorida aytilgandek erkin tutib yuborgan erkalanib olib va ilm ulardan hamma balo qozon daf qiladi deb o'ylab olgan ya'ni ilmim borku meni olloh menga hech bir yomonlik bermasa kerak deb o'ylab olganda bilmaydilarki ilm asli ularni raqibi ya'ni unga qarshi guvohlik beradida u ilm qiyomatda ehtimol johilga yetmishta gunoh kechirib olinishi mumkin olimga hali bitta gunoh kechirilmay nega chunki johil haqni tanimaydida olim bo'lsa u haqqa odobsizlik qilyapti haq unda bo'lib turib shuning uchun oyat tafsirda biladigan bilan bilmaydigan barovar bo'ladimi deganda ham aytdikku faqat fazilatga ishlamaydi bu oyat gohida gunoh qilganda ham biladigan odam bilan bilmaydigan barobar bo'lmaydi ba'zi odamlarni ko'rib men aytyapti ekan men dehqonlarni ichiga o'rog'imni otib orib uxlaganman deyapti ekan so'ngra nojoiz narsalarda o'zicha o'ziga o'zi erkinlik berib yuribdi nima degani bu dehqonlarni ichiga o'rog'imni otib yuborganman degani ya'ni menga farqi yo'q demoqchi bo'lyaptida o'rasanmi o'rmaysanmi endi bu majoz ya'ni menga nima qilsam ham xuddiki zarari yo'qdek demoqchi o'ziga men allohga xuddiki ibodatni to'liq qilib o'tkazib qo'yganman degandey qilib gapirgan ya'ni men tafakkur qildim qarasam ilm bu haqni tanish ekan bu unaqangi e, halol harom degan narsalarni ko'p bilib olish emas va qadim zotlarni siyratiga nazar solish ekan shuning uchun masalan nima uchun biz ulamolarni haligi siyratidagi e, mana ularni ilmga nisbatan qiziqishlari boshqasini o'qib chiqyapmizu bu narsa kerak biz o'sha haqni ya'ni qadimni ulamolarni siyratiga nazar solsak haqni shunda taniymiz ularni ilmi qanaqaligini -kha siyrati qanaqaligini -kha bilamiz va o'sha qavmlarni odobi bilan odoblanish kerak deyapti mana ana shu ilm bo'ladi va haqni bilish kerak va unga vojib bo'lgan narsalar u qavmda yo'q ya'ni yuqoridagi odamlar davo qilgan narsalar u o'tmishdagi odamlarda yo'q bo'lgan bu odamlardagi gaplar quruq surat lafslar xolos ular bu bilan nima halol nima haromligini biladilar xolos deyapti ya'ni ilmni zohiri demoqchida bu lekin foydali ilm bunaqa ilm emas faqatgina mana halol mana harom degan narsani o'rganib olish ilm asoslarni tushunish nima edi u asoslar mabuddan ya'ni ma'budni tanish va uni buyukligini tanish alloh taoloni nima haqli alloh taologa shuni bilish va rasululloh sahobalar siyratlariga nazar solish ularni odoblari bilan odoblanish ularda naql qilingan narsalarni tushunish ana shu ilm ha halol mana harom deb yodlab olish emas ana shu foydali ilm bo'ladi ulamolar katta katta ulamolar o'zini eng johil odam o'rnida faqir o'rninda ko'rgan mana shunaqangi foydali ilmlarni oldida deyapti ana shu ilmni qarshisida eng katta ulamolar o'zini eng johil odamdek ko'radi ya'ni ollohni tanish ilmini oldida men uzoq vaqt ibodat qilib yurgan ba'zi odamlarni ko'rdim menga xabar yetdiki o'sha odam aytibdi ekan men shunday ibodat qilganmanki allohga hech kimsa unaqa ibodat qilmagan debdi va endi bo'lsa zaiflashib qoldim debdi ya'ni shuning uchun hozir unaqangi ibodat qilmayapman debdi shunda men aytdimki men qanchalar qo'rqaman ana shu odamga shu kalimasi o'sha hamma ibodatni rad qilinishiga sabab bo'lib qolishdan katta ketyaptida men qilib tashlaganman deb ya'ni chunki u o'ylayaptiki haq taolo bilan bir narsa qilib qo'ydim deb o'ylayapti o'zini va aslida esa u darajotlar talab qilish bilan najotni so'rab o'tirish kerak edi ya'ni bori shu o'zi aslida najotni so'rash va qilgan bo'lsa o'z nafsiga qilgan bu odamni misoli xuddiki bir mana odamlarni misoliki kelib sizga masalan yalinib tilamchilik qiladi endi u bergan odamga 'shunda minnat qilishga haqqi yo'qku yani masalan hozir ba'zi tilamchilarda ko'rasizku kelib yalinib yalinib tilamchilik qiladida keyin gohida bermasangiz yuzga sopib ham ketadi gapirib gapirib ana shunga o'xshaydi deyaptida de, bu odamni holati mana bunday o'zini yoyilib ketishligiga sababi u o'sha haqiqatlarni bilmasligi ya'ni o'zini olim deb o'ylagan nimani bilganidan halol harom shunaqa narsalarni bilgandan olim deb o'ylab olgan aslida esa ilm emas ilm u haqiqatlarni bilish ya'ni ollohni tanish mana bu odam qayerdau endi katta muomala ulamolari qayerda muomala ulamolari ya'ni alloh bilan shu muomalani bilgan ulamolar masalan silatubn ashyam degan katta bir zohid bo'lganlar yirtqichlar u kishini ko'rsa qochib ketar ekan shu darajada olloh haybat berganda qarang hayvon yirtqichlar u kishini ko'rsa qochib ketar ekan lekin shu kecha kechasi namozini tugatsa u kishi aytar ekanlar ey robbim menga jahannamingdan panoh ber derkan mendek odam jannatni so'rarmidi derkan qarang ya'ni shuncha obid bo'lmasam ko'rsa uni yirtqichi qochib ketadi lekin erkalangani yo'qda mana alloh taologa mendek odam jannatni so'raydimi deyapti qarang va bundan ham kuchlisi umarni gaplarini qarang men istardimki shu najot topsam bo'ldi tengma teng bo'lib qolsam ham bo'ldi amallarim derkan qarang laliya liya vaa ayaaa derekan foydamga ham bo'lmasa edi ziyonimga ham bo'lmasa edi amallarim shu tingma ting bo'lib qolsa ham katta gap di derekan aslida unaqangi emas ya'ni siz shunda o'ylaysizda nima gunoh qilgan bo'lishi mumkin deb o'ylaysiz qarang zino qilmagan odam o'ldirmagan o'g'irlik qilmagan aroq ichmagan g'iybat qilmagan nima gunoh qilgan bunaqa darajada gapiradi ya'ni laliya iya vaaalaa deb ya'ni foydamga ham bo'lmasa ziyonimga ham bo'lmasa qani deydigan darajada shuning ha, uchun ham yuqorida aytdikku u erkalanish martabasidan ana hav martabasi afzal ibn ibanani qarang yoki sufyani sauriy adashmasam sufyon sauriy bo'lsalar kerak u kishi o'layotgan paytlarida hammadib salamaga aytgan ekanlar mendek odamga shu jahannamdan qutuladi deb o'ylaysanmi degan ekan sufyani sariy yoki sufyon uyayna bo'lsa ham bu, ha, bu, bu hazilakam odam bo'lmagan bular abu hanifa rohimullohga o'xshagan katta imomlardan bo'lgan xuddi shuningdek imom ahmad o'layotgan chag'ida yo'q hali emas yo'q hali emas deb o'lgan ya'ni shaytonga aytgan yo'q hali ham men xotirjam emasman deganda hech haligi omonlikda yashamagan hech qachon ya'ni shayton u kishiga ey meni qo'limdan ketding ey ahmad deganda yo'q men hali ham xotirjam emasman seni qo'lingdan qutulganimga deb qo'rqib yashaganlar shuning uchun ham aytadilarki men allohga hamd aytaman azu ajallarga men ana shunaqangi ilmga nisbat bergan o'zini shunga o'xshagan odamlarni johilligidan xalos bo'lganimga bularki men ularni shu yomonlayapman o'zim alhamdulillah o'zim shunaqa masman deyaptilarda de ya'ni va men o'sha o'zim ayblayotgan zohidlardagi zohidlikdan ham xalos bo'lganman ya'ni o'zim unaqangi zohid emasman unaqangi olim emasman men xoliqni buyukligini xabarini topgan odamman va o'sha haqiqatparvar ulamolar siyratlarini ko'rib chiqqanman bu insonni tilini yoyilishdan soqov qilib qo'yadi ya'ni ulamolar siyratini o'qisang erkalanolmaysan allohga deyaptida ulamolar hech qachon unaqa qilib erkalanmagan va kishi hamma fe'liga nazar solaverishligini o'chirib yuboradi ulamolar siyratini qarasa ya'ni o'zicha bir ish qilgandek o'zini tutavermaydida masalan hozir mana oddiy mana o'shu ishtiyoq haqidagi kitobni ham o'qiyapmiz su paytgacha o'zimizcha bir narsa qilib o'ylagandek ko'rsak ham o'zimizni ko'rinib qolyaptiku mana endi hech narsa qilmaganimiz masalan ana suni aytyaptida ana shunig uchun ham ulamolar siyatiga qarasa odam hech qachon o'zi qilgan bir felni bir narsa deb o'ylamaydi bir narsa qilib qo'yganman deb o'ylolmaydi hech qachon qanday qilib men go'zal sanalgan felimga qarab bir narsa deb o'ylayman o'zi uni kim berdi menga deyapti qarang olloh berdiku uni o'zi va unda o'sha boshqalarga mendan boshqaga maxfiy qolgan narsani menga kim xabardor qildi olloh ya'ni masalan bir ilmni deyaptida de? qirrasini boshqaga maxfiy qolganda meni shundan xabardor qilgan olloh qanday qilib u bilan endi allohga erkalanaman bu men uchun hosil bo'ldimi yoki ollohni fi bilanmi ollohni lulfi bilan hosil bo'ldi men şükür uchun bo'lmadi ya'ni qanday qilib endi men unga shukur qilaman shukurga tavfiq berganligiga buni ham haligi dovud alayhissalom siyratida aytuvdiku ey robbim shukur qil deding shukur qilamiz ho'p ho'p shukur qilishga tavqiq berganingga qanday shukur qilamiz degan endi shukur qilding degan olloh ya'ni ana shu nima degani ojizlikni e'tirof etib turish manmansiramaslik ana shu shukur so'ngra qaysiki bir olim agar qadimgi ulamolar siyratini diqqat bilan o'rgansa qanday qilib o'zini haqir sanamaydi ya'ni albatta o'zini haqir sanaydi deyapti olim agar ulamolar siyratini o'rgansa albatta o'zini haqir sanaydi shuning uchun ham <imkali> qarang mana abu um, abu amir ibn alo aytgan ekanlar biz o'tmishda ut, o'tgan ulamolarga nisbatan bizni misolimiz uzun xurmo daraxtiga nisbatan bir cho'pni misolidek haligi haligi maysani misolidek degan ekan ya'ni ko'p shu gapni gapirardik mana kim aslida shu gapni aytgan ekan qadimda men buni bilmasdim ya'ni haligi daraxt bilan maysan farqiga bormay qoldik deymizku sahrorda yashayverib mana shuni birinchi bo'lib mana abu amir ibnn alo aytgan ekanlar o'tmishdagi ulamolarni misoli uzun bir xurmo daraxti deyapti hozirgi ulamolar bo'lsa bir uni tagidagi fasil degani maysa ko'chat ya'ni ko'chat bir uni tagida deyapti mana bu ilmni ko'rinishida hali endi ma'nosini qo'yaverasan deyapti ya'ni aytmoqchiki ilmni ko'rinishida ham biz maysamiz ularni oldida ma'nosini qo'yaver ilmni ya'ni haqiqatlarini xuddi shuningdek qaysiki obid abit, o'tmishdagi obidlarni eshitsa va ularni ibodat suratidagi ibodatda <yürmese>, yurmasa qanday ya'ni o'zini buyuk sanaydi demoqchi endi ma'noni qo'yaver ya'ni suratida ham ularcha bo'la olmaydi masalan bitta obid bugun kiyib olib o'tgan zamondagi obidlarchalik ko'rinishidahamma'nosini qo'yaver deyapti shuning uchun ham alloh dan so'raymiz bizni qadrimizni bizga tanitadigan ma'rifat bersin so'zlaridan deb rasulu deganlar olloh rahm qilsin bir odam o'zini nafsini qadrini bilsa ya'ni o'zini yuqori bahoga qo'ymay toki ujubga bizda o'sha haqiy sanagan narsalarimiz bilan o'zimizdagi haqiy narsalar bilan ujubga joy qolmasin bizda qalbimizda shuni ta'siri qolmasin ujub ya'ni o'sha odam o'ziga o'zi mag'rurligi allohga rah'bat qilamiz uning azamatini tanishligiga ya'ni bizga yordam bersin tillarimizni keyin erkalanish bilan nutq qilishdan saqob qilsin ya'ni allohni azamati oldida tilimiz erkalanmasin amal qilib qo'yganman deb va allohni fazlidan umid qilamiz tavfiq bersin bu bilan amallarimizni o'sha bizga chiroyli ko'rinayotgan amallarimizni ofatini mulohaza qiladigan qilib qo'ysin toki mulohazamiz ayblarni bizga samara bersin keyin esa uni borligidan hijolat qilish kelib chiqsin ya'ni hijolat bo'laylik deyapti mana yani qanchalik amal qilgan taqdiringizda ham alloh amalinizni kamchiliklarini ko'rsatib qo'ysa hijolat bo'lasizda keyin unaqa qilib ollohga erkalana olmaysiz bunga o'xshagan gap haligi abubakr roziyalohu anhuni so'zlari ham keltirsalar bo'lardi deganlar men mo'minni ko'ksidagi bitta tuk bo'lsam qanidi degan aslida ummatni eng afzali iymonda lekin shunchalik o'zini haqini sanaganki o'sha mo'minni tukiga aylansam ham o'sha bilan qo'shilib yana kirib ketardim deganda bitta tuk bo'lsam ham degan keyingi fasl ikki yuz o'ttiz birinchi fasl sabab hayot bulg'alanish sababi o'tkinchi nasibalar ketishi ya'ni qancha ko'p hayotingizda lazzat jamlab olsangiz keyin ana shu lazzatlar qancha ketaverganda hayot shuncha bulg'aniradi misol nima uchun bitta millioner odam mol mulklari hammasi bir kunda kasotga uchrab qolsa yuragi ushlab o'lib qoladida haligi ko'chada shundoq ham hech vaqosiz yurgan odam yuragi ushlab o'lib qolmaydi chunki o'tkinchi ne'matlar unda bo'p ketib qoldida keyin ana shuning uchun endi hayot bulg'lanib ketadi uni anada bo'lsa ko'chada yurgan faqirda o'zi yo'q edi u ne'matlar shuning uchun uni yo'qligiga unaqangi kuyungani ham yo'q ana shuning uchun ham aytamizu alloh taolo Allah, bitta odamga haligi berayotgan bo'lsa uni yaxshilab yiqitish uchun beradi gohida bir kun shunday tortib olganda ichidan yurak yuragidan sug'urilib ketgandek yürek bo'ladi yurak yuragidan misol tarzda aytsak mana bitta odamni qarang ko'chada kelayotgan paytda go'p butib orqasi bilan bir chuqurga tushib ketsa u yomon bo'ldi deydi turib ketaveradi lekin qimmatbaho bitta moshina mideb yurgan odam ana shunaqa chuqurga chiqsin to'g'rimi nima uchun chunki unga ne'mat berildida endi unga endi unday olib qo'yililsa hayoti shunday buzilib loyqalanib ketadi hun aytyaptilarki mana hayot loyqalanishligining sababi o'tkinchi ne'matlar odamni qo'lidan ketib qolishi dunyoda hech qachon hayot bir xil yaxshi bo'lmaydi illo yaxshi ko'rganini rozi qilish uning ishi bo'lgan orifgagina shunday bo'ladi ya'ni allohni rozi qilish uning ishi bo'lgan odamgagina hayoti doim yaxshi ketadi hech qachon yomon bo'lmaydi hayoti unga va dunyodan ketishga ozuqa yig'ayotgan odamga chunki u dunyoda doim o'ziga bir rohat topib yashaydi u bilan bu oxirat talabiga foydalanadi dunyodan ya'ni agar qiyinchilik vaqti topsa o'zida sabrni g'animat biladi bu ham bitta ibodatku o'shanga sabr qilib qiyinchilik vaqtiga oxiratiga savob yig'adi va hamma o'ziga joriy bo'layotgan narsalarga rozi bo'ladi va mana shu narsani xoliqning qazo qadaridan deb bilib qo'yaveradi va allohni irodasi shu deb biladi mana arablarda bir shoir aytgan ekan agar mening bedorligimga rozi bo'lsanglar mudroqqa ollohning salomi bo'lsin ya'ni uxlamayman kerak bo'lsa deyaptida de. mudrashga ollohni salomi bo'lsin degani xayr mudroq uyqu demoqchi demak asli qarang uyqu odamga yoqimliku lekin u agar ollohga yoqimsiz bo'lsa o'sha uyqu banda tayyor bo'lishi kerak deyaptida de de. ollohga yoqimli bo'lgani uchun o'ziga yoqimsiz bo'lgan ishni işte ham qilishga bedorlik masalan allohga yoqimli bo'lsa o'ziga yoqimsiz bo'lsa ham shuni qilishga tayyor bo'lish kerak ammo kim dunyoda o'zini quruq nasibasini talab qilib yashasa bu hamma maqsadi qo'ldan ketganiga hadiksiraveradi voy unday bo'lib qoldi voy bunday bo'lib qoldi bu deia chunki dunyoda o'sha nasibasi uchun yashayapti u va ishtaha işte, qilgan narsasi qo'ldan ketgan sari hayoti loyqalashaveradi uni faqir bo'lib qolsa yuragi o'zgarib ketadi deyapti infak bo'lib qoladida masalan agar xorlikka tushib qolsa ham yuragi o'zgarib ketadi xorlikka tushib qolsa ham asli musulmon odam hech uh, qachon xor bo'ldim demaydida de? iymoni bilan aziz baribir chunki u g'arazi va havosi bilan qoyin turibdi dunyoda ya'ni yuqoridagi odam shuning uchun ham husriyning so'zi ham bir go'zal ekan ish ish alayya minni va liya nima degani bu mendan menga nima bor menga menda nima bor bir ko'rinishdan tushunarsiz gapga o'xshashligi mumkin hozir sharhlaydilar buni ana shu orif odamning gapi deyapti chunki u o'zini mulk ekanlik haqiqatiga qarolyapti ya'ni meni ustimda menda nima bor degani meni ustimda meni boshqarayotgan men emas demoqchi ya'ni kim meni ustimda olloh demoqchi endi fiya deganda meni ichimda menga nima bor ya'ni meni ichimdagi hech narsam meniki emas allohniki u hamma narsam demoqchi borim ollohniki demoqchi qisqasi degani meni borim ollohniki mendan menga hech voqo yo'q ana shu orif odamning gapi o'zini bir mulk ekanlik haqiqatiga qarab gapiryapti bu odam ha qul odam hojasi unda ish qiladi ya'ni hojasi nima qilsa shunga rozi bo'ladi unga hech e'tirozga yo'l yo'q ana shu narsani olloh bizga ko'rsatgan masalan aytamiz bitta eshakni olib kelamiz bir bog' somon berganli uchun urib tepib ketaveramiz bechora indamay nima uchun indamaydi biladiki hojasi shuni u ana shunday bo'lishi kerakda odam ham allohga nisbatan va uning irodasi yaqqzohiridan bayin degani zohirdan zohiridan oshiqcha narsalar vojib narsalarsiz irodasi voqiy bo'layotganligini biladi ya'ni aytmoqchiki ollohni irodasi voqiy bo'lganda unga oshiqcha narsa yo'qligini biladi hech narsa unga oshiqcha ya'ni haqqi yo'q allohni irodasi bo'lsa bo'ldi unga yaqinda bir video kelib qoldida bir odam kuchugini sinab ko'ryapti ekan shunday tabaga kuchugini shunday tuqqan bolachalarni oldida tabaga soldi tabaga keyin endi tabaga solib tabani tagiga o'tni yoqmoqchi bo'layotganda haligi kuchukni ayasi keldida onasi nima qilar ekan desa qarang akillash kerakku aslida to'g'rimi bolami nima bunday qilyapsan deb shunday qilyaptiki bolasini shunday bu yoqqa oldida tabaga o'zi o'tirib oldi meni yoq deyapti qarang ya'ni egasiga roziligini qarang demoqchiman mayli haqqing bor deyapti ya'ni boqyapsan meni boshqa qilyapsan yoqmoqchi bo'lsang endi meni yoq deyapti qarang bolamni de mas deyapti aytmoqchi bo'lganim olloh taologa ham odam ana shunaqa muomala qilishi kerak nima qilsa haqqi bor bizga ya'ni u mulkimiz olloh taoloni biz agar inson qarasa nafs ollohni mulki hech qanaqa haligiz o'zidan o'zimiz bo'lib qolgan emasmiz biz ya'ni ana shunda bir kun ya'ni odamni qo'lidan chiqadi bu innalloh degan olloh sotib olgan sizlarni degan ya'ni mana qarang bitta odam bir qo'y sotsa birovga keyin xaridor uni olib borib so'ysa g'azabi keladimi nimaga meni qo'yimni olib ketib so'yding deydimi pulni berdimi senga nima ishing bor deydi to'g'rimi h xuddi shunday demoqchida mo'minlarni ham olloh jonini sotib olgan degani endi ey nima men o'lyapman nima men bolam o'lyapti unaqa narsaga gapga gapgan o'rin yo'q olloh sotib olgan sendan nafsingni jannat berish evaziga qalb o'zgaradimi yoki deyapti molni olib borib so'yibyuorsa molni boqqan odamni o'zgarmaydiku sotdim endi nima qilsa qiladida egasi deydi mana ollohga qasamki qarang agar molik subhana va taolo aytsaki men sizlarni yaratganimdan maqsad faqat meni borligimga dalil bo'lishlaring uchun yaratdim desada de, so'ngra de, men sizlarni tır yo'q qilib yuboraman qayta tiriltirmayman ham desa ham de, nafslarga ollohni tanigan nafslarga samihna va atona deyish kerak edi va de kerak edi di bo'ldi ho'p deyish kerak edi ya'ni jannatga kirgizmasa ham deyaptida shuncha qiynab qiynab dunyoda bizni iymon yo'lida yo'q qilib yuborsa ham rozi bo'lardik mana hayvonlar rozi shunga aytyapmizku hayvonlar qiynalmayaptimi qarang bechoralarga kun yo'qku lekin tuproqqa aylanib ketadi rozi shunga hech qachon e'tiroz bildirmaydi endi tushundingizmi fina tushundinizmidegani nima şey degani bizni ichimizda bizga nima bor to gapirsak biz toki gapirishga haqqimiz bo'lsa ya'ni bizni ichimizda hech narsa bizniki emas demoqchi ollohniku va endi qarang olloh unday qilmadi oxiratda katta ajrni va'da qildi yani ne'matlarda abadiy qolishlikni va'da qildi tugallanmas yani jannatlarda endi qanday qilib shundan keyin odam yana e'tiroz bildirishga haqqi bo'ladi endi alloh taologa lekin endi o'sha ollohga yetishlikni yo'li to'g'ri uzoq sabrga muhtoj bo'linadi mashaqqatlar bo'ladi chidash kerak oxirida chunki yaxshilik bo'lyapti mana chunki chunki harom harom ko'ringan paytda zibrani yurganligini charchog'i qolmaydi romli zarud degani zibraga o'xshagan hayvon nima degani bu haram yaqinlashganda e, zibrani yugurganligini charchog'i qolmaydi degani yani, yani ma'lumki haramni hududida hayvonlarni ovlash mumkin emasku to'g'rimi haram hududida tasavvur qiling bitta zebra yugurdi yugurdi yugurdida haramga qochib kirib ketib qoldi o'shanda qutuldiku endi u to'g'rimi hech kim uni ovolmaydi yani, ana shunda qarasa zebra masalan haramga bir qadam qolibdi charchog'ida uni hech qanday haligi e, ta'siri qolmaydiku uni unutyuboradi yani bo'ldi najot deydi deydin oi aytmoqchiki xuddi shunga o'xshab inson ham ertaga bir birpas sabr qilsa jannatga kirishligini o'ylasa xuddiki haramga qarab yugurayotgan zibraga o'xshaydi ya'ni oz qoldi deb yuguraverish kerakda mana shu yerga o'tib olsam u yoqda keyin hech kim mena teginmaydi eb shuning uchun ham ey boshlang'ich qadam sohiblari sabr qilinglar manzil ko'rinib qoldi ya'ni oxirat va xursand bo'linglar ey o'rta yoshlar ya'ni duribatil o'zi chodirlar <laughs> urildi ya'ni o'zi tushasan hozir ollohn huzuriga va ey oriflar sizlar komil xursand bo'linglar chunki bashoratlarni oldinglar ya'ni o'zi sizlarga keldi mana xushxabarlar va sizlardan olloh allohga qasamki muomala qiyinchiliklari ketdi ya'ni olloh bandasiga ibodat yo'lidagi qiyinchiliklarni qiyinmas qilib qo'yishi oriflik martabasi u odamga endi bo'ldi o'zi u odamga shundoq ketaversa ham o'zi inshaalloh oqibati yaxshi bo'ladi ibodat qiyinchiliklarini olloh unda olib qo'ydida sevikli qilib qo'ydi masalan hamma narsalarni sizlar mubtalikni tanishlaring ya'ni ollohni halovati mujohada sharbatini sizlarga keltirib chiqaradi ya'ni agar odam mubtalikni mubtali kim ibtilo beruvchi olloh ollohni tanisa dunyoda kurash lazzatini his qiladi hech undan yig'lab chiqib nolimaydi alloh uchun kurashayotganligidan lazzatlanadi va uning og'zida achchiq atçıq narsani achchiqligi qolmay ketadi shirin tuyulaveradi hamma narsa unga mana sizlar munojot yaqinligini hayol qilinglar ya'ni olloh bilan yaqinda boramiz olloh huzuriga gaplashamiz olloh bilan va allohni oldida hozir bo'lish lazzatini his qilinglar va rozilik qadahlari sizlardan boshlaringni aylantirishligini ya'ni alloh rozi bo'lib sizlarni sug'orishligini demoqchi jannat maylaridan tadabbur qilinglar holbuki dunyo quyoshi o'zi botishlikni boshladi ya'ni o'zi o'limga oz qoldi demoqchi ma hop bu yerda ikki bayt misra keltiribdilar bu gaplarni ya'ni baytlariga ehtiyoj yo'q xullas ya'ni allohga o'lqishlikka judayam vaqtimiz oz qoldi demoqchilar maqsad tushunarli bo'ldi inson hayotda agar hayoti loyqalanib yashashini istamasa oxirat oh, uchun yashash kerak qachon dunyo uchun yashasa odam hamma qo'ldan ketgan dunyosini deb hayoti loyqalashaveradi shunda qarabsizki agar oxirat uchun yashasa hech narsa bular uni hayotini loyqalashmaydi keyingi fasl ikki yuz o'ttiz ikkinchi faslolloh senga bir narsani bermasa u senga bergan deb hisobla man qilgan narsasini bergan deb hisoblash haqida keyingi darsda shundan davom etamiz